بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatlarimizni o'zi rozi bo'ladigan ma'nolardan, manfaatlardan qilsin. Barchalarimizni o'zining haq hidoyat yo'lida sobit qadam aylagan bo'lsin. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sunnati saniyalariga bugunga qadar sobit amal qilib kelayotgan, qiyomatga qadar g'olib bo'lib boradigan Ahli sunna val jamoaning fardlaridan, jamoasidan bo'lishimizni nasib qilsin. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni o'zining haq yo'liga ilm asosida ergashishligimizga tavfiq bersin. Shu kunlarda ba'zi mavzular, masalalarda yana trolling harakatlari va trolling harakatlarini qo'llab-quvvatlayotgan eski qadimgi o'sha ahli sunnaga uning manhaj maslaklariga ilmiy asosda raddiya berolmagan mantiqiy asoslari bilan turli raddiyalarni tarqatayotganlarga qo'l kelib turibdi, ba'zi narsalarni kesib, chatib, qirqib, o'zlariga kerak joyini tarqatib islom ummatining fikrini loyqalash, islom ummatining fikrini imkon qadar imomlarga nisbatan nafrat bilan sug'orishga urinish ko'zga tashlanyapti. Bir mavzu, bir masala chiqsa, o'sha masalada shaxsiy tushunchasiga odamlarni ergashtirayotganlar yana bugun maydonda javlon urushyapti. Biz bugun ham, oldin ham, bundan keyin ham inshaalloh robbil alamin chiqqan masalalarga raddiya yoki tushuntirish, islom aqidasi, ahli sunna val jamoaning maslagini ilmiy asosda tushuntirishda davom etamiz. Mana tushuntirishlikdan oldin bir muqaddimani aytib qo'ymoqchiman. Qadimdan ulamolarimiz, barcha mujtahid ulamolarimizning usul qoidalari sahih rivoyatlarga, sahih sanadi bor rivoyatlarga, o'zlariga yetib kelgan asoslar chevrasida, ya'ni doirasida islom ummatiga dinni tushuntirishgan. Va tushuntirishar ekan har doim o'zlarining ehtiyotlarini qilishgan. Aytishganki, Imom Shofiy rahimahulloh "Iza sahhal hadis fa huwa mazhabi" degan. Men mana bu masalalarda sahih rivoyatlarni imkon qadar topdim va bu masalalarda mening xulosam mana bu, lekin siz to'g'ri yo'lni topsangiz Shofiyga ergashmang, sahih hadisga ergashing deganlar. Bu ularning omonatdor ekanlariga dalolat qiladi. Hargiz ular sahih rivoyatni topolmagan degan gapga dalolat qilmaydi. Zohir shu. Sahih rivoyatni topolmay qolgan bo'lish ehtimoli bor, lekin ummat tajriba o'laroq mujtahid imomlarni tuzgan yo'llari sahih rivoyatlarga suyanganini ming yil mobaynida isbotini ko'rsatib keldi. Imom Shofiylar o'zlarini omonatdor ekanliklarini e'lon qilish uchun bu gapni gapirishgan. Abu Hanifadek zot rahimahulloh "Men olgan joyning qayerdanligini bilgan odamga meni gapimga ergashish joiz emas" deganlar. "Kim men olgan joydan olaversin" deganlar. Bu gap uning u zotning omonatdor ekanligiga va "men olgan joydan olishni bilgan" degan ma'noni ifoda qiladi. Biz u zotlarning ilm ma'nosida, ya'ni o'shalarni tan olib, salaf ummatning islom borasidagi tushunchalarini haq deb bilgan
insonlarmiz, o'sha ma'noda bir narsani ogohlantirib qo'yaylik. Biz bir gapni gapirsak, u abrorning gapi bo'lsa, abrorning gapiga ergashishga hech kim muhtoj emas. Abrorning gapi tushunchasi bo'ldi, u insoniy tushuncha u. Xato bo'lishligi ko'proq, to'g'ri bo'lishlik ehtimol. Lekin men salaf ummatning sahih rivoyatlar asosida keltirgan dalillarni keltirsam, bu mening siz bilan o'rtamizdagi omonatdorligim xolos. Oy birodar, mana bu joyda ilmiy asosda mana bu asos bor. Bunga ergashishimiz kerak, ahli sunna val jamoa bo'lsak degan ma'noni ifoda qiladi. Nima uchun buni aytayapman? Juda ko'pchilik insonlar shaxsiy tushunchalaridan din yasab olishyapti. O'zlarining shaxsiy tushunchalari, shaxsiy mantiqlaridan din yasab olishyapti. Asoslarga, dalillarga, islom asoslarining qadim ulamolar, e'tiborli ulamolar keltirgan dalillariga emas, o'zlarining bugungi kundagi shaxsiy tushunchalariga odamlarni ergashtirib, mana shuni din deb talqin qilishyapti. Bu xatarli. Bizdan oldingi o'tgan qavmlar, Bani Isroil to'g'risida Alloh subhanahu va taolo ulardan ogohlantirib va tahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Ya bu oyat emas, boshqa bir oyatda. Va yaquluna huwa min indillahi va ma huwa min indillah. Bani Isroilning odamlari kitobga bir narsani qo'shib qo'yishib, bu Allohdan deyishardi odamlarga. Alloh taolo ta'kidlab, bu Allohdan emas bu. Va odamlarga o'zlari bilib turib, shariatning ilmlarini teskarisini ko'rsatishardi. Buni bugungi kunning insonlariga o'zlari bilmasdan turib shariatdan gapirayotgan odamlarga dalil qiladi ulamolar. Bilmagan narsangizni bilmadim deyish osonroq. Bugun mavzuimiz, birodarlar, qabr ziyorati, odoblari va qabrdagi yotgan odamga muxotob siyhada ey falonchi deb xitob qilish nima? Bu joizmi? Yoki o'sha xitobning siyg'alari qaysi siyg'ada joiz, qaysi siyg'ada joiz emas? Bu ma'noda qabrdagi odamdan tavassul qilish, o'sha odamni vasila qilish masalasi. Qanday masala bu? Bu masalada ummatning ijmosi bormi? Yoki ixtilofi bormi? Yoki bu ma'noda ittifoq bormi? Mana bu masalalarda biz ahli sunna val jamoa ulamolarining fikr, dunyo qarashlari, sahih rivoyatlarga suyanib, ba'zilariga yetib kelgan dalillarga asoslanib aytgan gaplarini o'rganamiz. Avvalo bir inson qabrga borishligi to'g'rimi? Bizni ahli sunna val jamoaning ulamolari manhajiga ko'ra tushunchamiz qabr ziyorati sunnat amallardan hisoblanadi. Imom Shofiiy sunnati muakkada deganlar. Boshqalar sunnat odatiy sunnatlardan ham deganlar, boshqalar sunnat ya'ni doimiy sunnatlardan deganlar. Nima uchun Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam qabrlarni ziyorat qilish to'g'risida alohida Imom Muslim rahimahulloh rivoyat qilgan hadisda marhamat qiladilarki, bu rivoyatni Burayda radhiyallohu anhu qilganlar. Aytadilar: "Kanna nabiy sallallohu alayhi va sallam yuallimuhum idza kharaju ila al-maqabir." Sahobalarga Nabiy sallallohu alayhi va sallam odatda qabristonga chiqadiganlarga ta'lim berardilar. Kanan nabiy bo'lsa odatda har doim ta'lim berardilar ma'nosi. Bu muvozabatni ifoda qiladi. Doim bunga ta'limini berardilar. Fakana qailuhum yaqul. Qabristonga chiqqan odam mana buni aytish kerak. Nima? Assalomu alaykum ahli diyar minal mu'minina val muslimin. Assalomu alaykum ahli diyar, ahli ya ahli diyar. O'sha yerda yo nidosi bor. Ey qabristonning egalari, ey qabrda yotganlar, assalomu alaykum. Sizlarga Allohning salomi bo'lsin. Ey mu'minlardan, musulmonlardan tashkil topgan qabristonda yotgan marhumlar, sizlarga Allohning salomi bo'lsin.
Ve inna inşaallahu bikum lalahikun. İnşaallah biz ham bir gün kelip sizlerinin oranınızda düşemiz. Koşulamız sizlerin içinlerine. As'alullahu lana özümüzge ham ve sizlerge ham afiyet dileyimiz. Deyip dua kılıçlıkını örgütlük ederler. Bu ittifak meselelerden. Sigayu, sahih rivayetu, aytilayotgan muhatap işareler ham barchasi sahih. Bu haqida hiç bitti ümmetinin içinde ihtilaf qilgan insan yok. Meselenin birinci cihati bu. Kabristonga borsak, kabrinin yukarısına kelib, kabristonga kirishda, Assalamu aleykum ahla diyar. Ey kabir egeleri, bu kabristonning ahilleri, sizlarga Allohning salomi bo'lsin. Deb muhatap sig'adi. Oldingizda turgan odamga assalomu alaykum deysiz. Kum antum ya'ni sizlarga ma'nosida. Demak, qabristondagi marhumlarga xitob qilish mumkin ekan. Muhatap sig'adi. Hadis sahih rivoyatda bor ekan. Mana shu rivoyatning sig'asida ularga nisbatan salom berishlik borligini o'rgandik. Salom berganimizda o'lganlarning jasadan jismonan vafot etganlarini e'tiborga olsak-da ularning ruhlari tirik. Va hatto ba'zi oyati karimalarda Alloh yo'lida va la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun oyatini tafsirida ulamolar aytadiki sizlar Alloh yo'lida shahid bo'lgan, Alloh yo'lida o'ldirilgan zotlarni o'lganlar demanglar. Buyruq bu. Alloh yo'lida shahid bo'lgan, Allohning kalomini oliy qilaman deb vafot topgan insonlarni o'lgan deyishlik beodoblik. Alloh taolo buni inkor qilyapti. Unday demanglar deyapti. Ular tirikdir. Sizlar buni sezmaysizlar. O'lganlarning ma'lum bir qismlari Allohning o'zini guvohlik berishicha tirik ekan ular. Bu mavzuni ham biroz hali keyinroqda gaplashamiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni o'lgan deyishlik beodoblik ekanligini mana shu oyati karimaga suyanib ulamolar, xossatan tasavvuf ulamolari Nabiy alayhi salatu va sallamni o'lgan deyishlik odob sig'asidan emas deyshadi. Chunki ko'p rivoyatlar bor. Payg'ambar alayhi salatu va sallamga salavat aytilsa, u zot qabrlarida turib alik olishlari to'g'risida rivoyatlar bor. Va shahidki Allohning yo'lida dini uchun, iymoni uchun qatl qilingan zotlarni Alloh taolo tirik dedimi? Bu mafhum muvofaqaga ko'ra o'zidan yuqorida turgan mavzularga o'tadi. Qur'oni Karimda ya'ni من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين فحسن أولئك رفيقا آياتدا نبيلر صدقلر شهيدلر صالح إنسانلر بيتة صيغة بيتة واو عطفية بلن كيلتغلغن يعني بيتة صفكة قويلغن بلر پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم دن شهيدلر دوغرسو ده قلنغن روايات ده پیغمبر عليه الصلاة والسلام ايتدلر كي صالح Müslüman insan Allah yolunda cihat kılıp cihatta şehit bulsa, yani imanı uçun, milleti, halkı, dinini himayesi uçun, ar namusu uçun himayede vefat topgan insanlarını Peygamber aleyhissalatu vesselam şehit dediler. Mene bu şehit nin dediler? Nebiden farkı yok dediler. İlla nebige vahiykegen dediler. Nubuvat darajasi bilan farq qiladi xolos, lekin maqomi nabiy bilan bir dedilar. Bu ahli sunna val jamoaning mufassirlari, ahli sunna val jamoaning muhaddislari, ahli sunna val jamoaning mutasavvuflari aytgan ta'riflar bular. Shahid inson Allohning huzurida guvoh inson. Shahid inson dunyoda guvohligi o'tganidek qiyomat kuni ham boshqa ummatlarning ustida guvoh bo'ladigan inson. Buni payg'ambar alayhi salatu vasallam payg'ambar bilan bir xil dedilar. Faqat payg'ambarga vahiy keladi. Unga vahiy kelmagan xolos. Maqomi, martabasi, darajasi shu. Qur'on buni tasdiqlayapti. Demak, qabrda yotgan insonlarning ichida shahidlar mavjud.
shahidni hukman dunyoda biz shahid yoki shahidmas deb unga fiqhiy ma'noda muomala qilaveramiz, lekin biz bilmaymiz qabristonda qancha shahidlar yotibdi. Yurti uchun, dini uchun, o'z or nomusi uchun o'ldirilgan qancha insonlar bor. Mana bu narsalarni ham birodarlar, biz ahli sunna val jamoa manhajiga da'vo qilar ekanmiz, bilib qo'yishimiz kerak. Har bir o'lgan odamni o'lgan deb e'tibor qilinmaydi. Ba'zi qabrda insonlar tirik bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yuqoridagi hadislari va shahid haqidagi yuqorida kelgan ba'zi oyatlar buni dalolatini ko'rsatadi. Endi shu joyda qabriston ziyorati haqida qabristonga borgan odamning nidosi, qabrdagi yotgan shaxsga, marhumga nisbatan nidosining ikkinchi boshqa siyg'asi bor. U nima? Qabrda yotgan odamdan yordam so'rash. Menga yordam bering deyish. Bu agar Allohdan so'raladigan narsalar ma'nosida qabrdan bir narsa so'ralsa, buning shirk ekanligida ittifoq bor. Bunda ixtilof yo'q. Qabrda yotgan inson o'zi duoga, rahmatga muhtoj bo'lib turadi, oddiy insonlar. Ularga borib turib, menga farzand bering, palonchi xon desangiz shirk bo'ladi. Bunda ixtilofi yo'q. Buni shirk ekanligida ixtilofi yo'q. Lekin uchinchi mavzu bor. Birinchidan qabrga muxotob qilishlik, ey falonchi deb muxotob qilishlik, unda ixtilof yo'q. Hamma joiz deydi buni. Ey falonchi deb qabrga xitob qilishlik joiz. Joiz bu. Assalomu alaykum ya ahlad diyar. Yo rivoyatda kelmagan taqdirda bor. Ahli diyorga xitob bor, Muslimning rivoyati turibdi. Imom sahoba Burayda radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat. Undan tashqari qabrdagi insonga o'sha menga farzand bergin, moli dunyoyimni ko'paytirib bergin, meni hidoyat qilgin degan ma'nodagi narsalarni so'raslik shirk. Mana bu narsani o'zini olib olib, boshqa mavzularning hammasini ko'lanka ostiga olishga urinayotgan ba'zi qora tanliklar, qo'shtirnoq ichida bu qora tanlik. Bu bolalarni yaxshi taniyapsizlar birodarlar, bugun islom ummatini boshini aylantirayotgan odamlar. O'zini atrofiga haqiqat faqat mana shu bolada bo'ladi deb yurgan 3-4 ta bolalarni ergashtirib yurgan bola. Ona suti og'izdan ketmagan bolalar islom ummatining ming yillar mobaynida ittifoq qilib kelgan narsalarini ko'lanka ostiga qo'yibdi. Yana da'vo osmoni falakda. Ahmad Rifoi quddusa sirruhuni qabr haqidagi mavzulari haqida bir kishiga savol bersa, u ertak deyapti ekan uni. Ishonmaslikka haqqi bor, lekin inkor qilishlik uchun dalil kerak. Axir buni Imom Suyuti, Imom Navaviylar o'zlarining kitoblarida sanatlari bilan keltirganku desa, Imom Suyuti juda ko'p narsalarni, to'qima gaplarni keltirgan deb aytibdi. Da'voni qarang. Imom Suyuti tirnoqlarini olib tashavorsalar shu tirnog'iga arzimaydi shu bolalar. Imom Suyutidek zotni bu odam ishonchsiz deyapti. Boshida o'zicha duo qilyapti. Bu odamni tafsirini yoqtiramiz, gap yo'q, lekin ishonchsiz odam deyapti. E'tibor beryapsizmi? Imom Suyutini islom ummati bir ovozdan etagini ushlagan. Bu ummatning juda katta zotlariga misol tariqasida keltiriladi. Bugungi kunda ikkita kalimani, ikkita lug'atni to'g'ri iste'mol qila olmaydigan. Men bu bola bilan ko'rishdim bir joyda. Aytdim, shaxsiy ishingga aralashmayman, lekin shariat haqida, ahli sunna haqida gapirsang, men seni enayni yig'lataman dedim. Bu enasi deganda salafiylik tushunchasini aytyapman. O'zini tuqqan onasini aytmayapman. Buni salafiylik tushunchasida Imom Suyuti imish, Imom Suyuti imish. Ishonchsiz odam ekan. Arabiy bir lug'atni gapirsam tushunmayapti. O'tirib gaplashganimizda. Masalan,
bir odamning gapini tasdiqlash taqririy sunnat bo'ladi. Masalan, payg'ambar alayhissalotu vassalomning oldilarida bir ish qilinsa, o'sha ishga indamagan bo'lsalar taqririy bo'ladi. Men u bolaga aytdim, sen falon choyda meni yomon haqorat qilgan odamni gapini tasdiqlab pastiga yozding desam, bu men yomonlamadim-ku sizni, deyapti. Bu taqririy gap bo'ladi. Taqrir qilyapsan desam, aytyaptiki, bu yerda taqriz yo'q, deyapti. Taqrir bilan taqrizni farqiga bormaydigan qora tanli, men buni fikrini aytyapman, ya'ni jasadini emas. Qora tanli taqrir bilan taqrizni farqiga bormaydi. Taqrir desam tushunmayapti. Taqriz emas bu, deyapti. Taqriz mutlaqo boshqa narsa. Ta'riz mutlaqo boshqa narsa. Buni endi Mir Araqada o'qigan, Al-Azharda o'qigan deb havolantirishyapti. Oy birodarlar, bu bola savodsiz bola. Imom Suyutiydek zotni, Imom Suyutiydek zotni ishonchsiz degan bu bolani o'zi savodsiz bola. Men gapimga javob beraman. Savodsiz bolaga ishonib yuribsizlar. Ertaga qiyomat maydoni bo'ladimi, dunyoni o'zidami, shariat masalasi bo'yicha nimaga yuzma-yuz kelolmaydi? Bular shariat masalasi bo'yicha odamlarni da'vat qilmayapti. Shaxsiy tushunchasi, o'zining fikriy dogmasi bilan din yasab olgan atrofidagilarni aldayapti. Ertak deyapti karomatga tegishli masalalarni. Mavzuyimizga qaytamiz. Qabr haqida, qabrda yotgan odamga muhatap siyg'ada, ya'ni zikr qilish, xitob qilish joiz bor. Bu haqida ixtilof yo'q. Assalomu alaykum ahla diyar minal mu'minina val muslimin. Bu xitob siyg'asi. Qabrda yotgan odamga nidoning, xitobning siyg'asi o'sha qabrda yotgan odamga nisbatan bir narsa o'zidan so'rash bo'lsa, shirk bu. Buni ham ixtilofi yo'q. Mavzularni birodarlar sınıf sınıfı bilen ajratıp olaylık. Çünkü bu şirk. Kabirge barıp, kabirnin yotken adamdan menge farzdan biriyin falan narsa kılayım, bu şirk bu. Endi üçüncü mavzu var. Üçüncü mavzu doğrusu da cumhurnin fikri kabirde yotken adam, Peygamber aleyhissalatu vesselam, kabirde yotken adam, uluğ zatlardan boladigen bulsa, bu masalada qabrda yotgan odamga xitob qilib Allohdan so'rab bering deyish to'g'risida ba'zi rivoyatlar bor. U rivoyatlarning sahih ekanligi to'g'risida bir qancha ulamolar tazkiya keltirishgan, u gaplarini gapirishgan, ba'zilar uni sahihligini shubha ostiga olishgan. Shubha ostiga olganlarning gaplari o'sha hadislarni sahih ekanligini aytgan odamlarning gaplaridan ko'ra quvvatsiz bo'lib qolgan. Bu tavassul masalasida keladi. Buni endi sizlarga aytay. Uchinchi masala, bugun mana shu uchinchi masalani olib, yuqoridagi ixtilof va ittifoq masalalariga butunlay tarqatib, islom ummatini qabrga sig'inayotgan ummat qilib ko'rsatishga urinayotganlar shoshilishyapti. Shoshilmanglar. Islom ummatining o'zini asoslari bor. Asoslar bilan gaplashaylik. Agar bizni asoslarimiz bo'lmasa, keyin bizni shaxsimiz to'g'risida, maslagimiz to'g'risida xohlagan gapni gapiraveringlar. Unda keyin eyvalloh bosh ustiga deymiz. Ibn Abi Shayba rahimahulloh Musannaf degan kitoblari bor. Mana shu kitobda Malikuddar, Malik ibn Ziyod ad-Dar dan rivoyat qiladilar. Malikuddar roviy u kishi sahobadan rivoyat qilgan. U sahoba rojulun deb kelgan, bir kishi deb kelgan. Hadisning matnida rojulun deb kelgan. Bu hadisni Bayhaqiy ham rivoyat qilganlar. Bu hadisni Imom Buxoriy Tarixul Kabirda, sahihda emas, Tarixul Kabirda qisqa muxtasar qilib keltirganlar. Boshidagi jumlasini keltirmaganlar. Bu hadisni Imom Hofiz ibn Hajar Fathul Boriyda keltirib, sahih sanadi bor buni deganlar. Sanadi sahih deganlar. Va bu gaplariga nisbatan boshqa bir ba'zi tanqidlarni aytgan ba'zi ulamolar.
İmom Zehebi, sahih sanat deganlar. İmom İbni Kesir, Al-Bidaye ve Nihaye'de bu hadisinin sahih sanat deganlar. Sanadı sahih. Ben ne demek bunların ayeti yapmam? Hafiz İbni Hacer, Rical ilmi barası da bugünkü künnin uşa salafileri rubalarına kele almaydı. İbni Hacer hakkında gap ketse, bunların gapı hemmesi suge taşıvarladigen boladı. İbni Kesir Al-Bidaye ve Nihaye'de kiltir yapken, sahih diyetken gapı, hazırlıkem yapmaz bu. İbni Kesir'in gapı. Hullas, sanatlar doğrusu da bu zatlarını kiltirişimiz sebebi, bunu zayıf degen adamlarının gaplarını itibarı küçülü emasligiga dalil. Endi yaxshilab e'tibor qaratilgan bo'lsak, o'sha hadisni zaif deydiganlar bugungi zamonamizda Alloh rahmat qilsin o'tib ketgan Alboniy rahimahulloh zaif degan mana shu tushunchadagi salafiylik tushunchasidagi odamlar u hadisni o'zlarining usullariga ko'ra zaif deyishgan. Salafning usullariga ko'ra emas, o'zlarining usullariga ko'ra, bugungi vaziyatlariga ko'ra uni zaif deyishgan. Bu mavzuni zaif sahihligi to'g'risida kirishadigan bo'lsa gap ko'p. Endi hadisni ko'raylik. Rajulun o'sha Bilal ibn Haris al-Muzani radhiyallohu anhu. Bilal ibn Haris al-Muzani radhiyallohu anhu. Madinai Munavvarada qahatchilik boshlandi. O'ta qattiq ocharchilik, yomg'ir yog'may qo'ygan, 10 oy judda Madina og'ir ahvolda qolib ketgan. Shunda Bilal ibn Haris al-Muzani radhiyallohu anhu qabri sharifga keladi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning qabrlari oldiga kelib aytadiki: "Ey Allohning rasuli, ya Rasululloh, bizga Allohdan so'rab bering, yomg'ir yog'dirsin Alloh taolo", deydilar. Matnni eshityapsizmi? Biz qadimdagi o'tgan ulamolarimizning musannaflariga ergashamizmi? Bugungi kundagi hali ishton kiyishi yaxshi bilmaydigan, tuzuk quruq kalimalarni o'zlashtirolmaydigan musannaflarga ergashamizmi? Qo'shtirno ichidagi. İbn Abi Şeybe'nin musannaflarında kelyapti bu. Bilal İbn Haris el-Muzani kabrinin üstüge kelip, "Ey Allah'ın peygamberi, Allah'tan sorab berin, bizge yağmur yağdırsın", dediler. Şunda o kişi uxladılar. Bazılar şu cayda uxlagallara doğrusu da gapını gapırışken, bazılar o zatning uyga bor uxlaganlarini va uxlaganlarida u kishiga xitob bo'ldi. Ba'zilar Nabiy alayhi salatu vasallam tushlariga kirdi deyishadi. Kirdilarda Umarga bor. Sizlarga yomg'ir beriladi. İstisho namozi o'qisin. Umarga bor. Unga salom ayt. Dedilar. Men hozir hadisni o'zini o'qib beray. Uşa bilen inşallah Rabbil Alemin mevzunu umumi manasını düşünüvalamız. Manışı rivayet doğrusu da keyinçelik anca gap sözler çıkan bugünkü zamanımızın bazı ulamaları hakkında bu mevzu hakkında İbn Bas rahimahullah'ını kim barıp kabirge ey Muhammed dese kafir boladı degen fatvalarını alışıp İbn Bas rahimahullah'ını o'sha sahoba Bilal ibn Haris al-Muzaniyni kofir dedi deb ancha gap so'zlarini tarqatishgan. Ya'ni bo'lgan bu gaplar. Salafiy tushunchadagi ulamolarimizni o'ziga yarasha mana shu mavzuda ulamolar tanqid qilishgan. Endi ko'ramiz birodarlar. Rivoyatni o'zini o'qiymiz. İbn Abi Şeybe bi isnadin sahih min rivayeti Abi Salih Samman an Malik Dar qal. Abu Salih Samman degen kişi Malik Dar'dan, Malik İbn Ziyad Ad-Dar'dan rivayet kılmadı. O ondan keyin bir kişi deb aytilgan, köpçelik şunu Bilal İbn Haris ekenliklerine aytilgan.
Asoben nes kahtun ya ki kahatun. Kahatçilik adamlarga yetti Medine'de. Fi zemeni Ömer, Ömer radıyallahu anhu'nun halifelik devirleri. Fecaa raclun. Şu fecaa raclun kelimesini tenkit manbeyi kıvalışken. Namalım adam bu, namalımını gapı alın mıydı? Şu gapni. Noma'lum odamdan hadis olinmaydi deyayotganlar aksarlari troll. Qiziqligini qarang. Bugunning hodisasi. Abdulahad Shavkatiy. Qanaqa bu hadis bo'lishi mumkin? Hadis Rasulullohdan bo'ladi-ku. Hadis istilohini o'qing birodar. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning so'zlarining hadis ta'rifi bilan hadis matnlarida kelgan hadisning farqi bor. Bunga kirib o'tirmayin, bu alohida ilm. Buni bilmagan odam bunaqa mavzularda e'tirozdan ko'ra, undan ko'ra ozgina ilm o'qish kerak yoki madaniy holda so'rash kerak. Sahobalar tirik paytidagi hodisalar ham hadis deyiladi. Faqat sahobalarning hayoti bo'lganligi uchun sahoba amal qilgan narsa bizga amal o'laroq hadis ma'nosida dalil bo'ladi, hujjat bo'ladi. Shuning uchun hadis deyiladi. Qisqaroq, lo'ndaroq ma'nosi shu. Faja'a rajulun ila qabrun nabiy sallallohu alayhi va sallam faqol: "Ya Rasululloh, istasqi li ummatika fa innahum qad halaku." Ey Allohning rasuli, ummatingiz uchun yomg'ir so'rab bering, chunki ular halok bo'lyaptilar. Istasqi, ya'ni istasqini ma'nosi utlub minallohil matar li ummatika o'zi aslida. Istasqo yastasqi kalimasi suv so'rashlik, ya'ni o'zini qondirishlikni, saqo saqi kalimasini istaf'ala vaznidagisi bu. Manga, ya'ni ummatingizga suv talab qilib bering deb qabrda yotgan Nabiyul Karim, Habibul Muhtaram, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga xitob qilyapti sahoba. فأتى الرجل في المنام فقيل له ائت عمر فقرأ مني السلام. O adam Bilal barıp uxladılar. Çüşlerine bir kişi geldi. Bazılar bunu açık lafızda aytgan Nabi aleyhisselam keldiler. Xitap kıldılar Bilal'e. Tur, barıp Umar'a ait. Menden salam söyle. Salam ait. Menden o kişiye salam ait. Ve haber ver ki ummat tez kunda yomg'ir bilan rizqlanadi. Yana Umarga aytginki, alayka bil kaysi bil kaysi. Alayka bil kaysi bil kaysini ma'nosi aytgin ummat ma'nosi ummat manfaati xalq manfaatida mustahkam bo'lsin. Ya'ni bu istisqo namozini o'qishlik, shunga tegishli bo'lgan masalalarga, ya'ni targ'ib ma'nosida aytdilar, deydilar. Haligi kishi Hazrati Umar radhiyallohu anhuning oldilariga keldilar, bo'lgan ishni tushuntirdilar, aytdilar. Shunaqa bo'ldi, tushimda payg'ambar alayhissalom keldilar va sizga salom so'yla aytdilar degan xabarlarni berdi. Hazrati Umar dod deb yig'ladilar. Nabi alayhissalotu vassalomning salomlariga mushtoq edilar. Yig'ladilar. Ana undan keyin bu masalalarni, mana bu masalalarni davomida Hazrati Umar radhiyallohu anhu, Hazrati Umar radhiyallohu anhu istisqo namoziga butun Madina ahlini olib chiqdilar. Shu bilan mana shu mavzuning davomiga to'xtalmaylik, shu hadisni o'zini gaplashaylik. Birinchi Bilal ibn Haris al-Mudani, Muzani radıyallahu anhu sahaba idiler. Sahaba buluş bilen birge. Kabirden kilip teberruken Nebi aleyhissalatu vesselam'a hitap kılıyıptılar. Ya Resulallah istesqi li ummetike fe innehum kad helaku diyeptiler. Ümmetiniz üçün yağmur sorab birin. Bunlar halak buluyepti ahir. Bu gapni Hazreti Umar'ga aytsalar, Umar o kişini inkar qilmadi. Kafir bo'lding, müşrik bo'lding, seni kallangni olamiz demediler. Dinfuruş, müşriklerini işini qilding, quburi, qaburi demediler.
Voy bugünning salafi kalta fahamlari, ko'zingizlarni ochinglar. Kimga ergashyapsizlar? Dalillarimiz turibdi bizni. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni o'lgan deyapti qo'rqmasdan bittasi. Alloh subhanahu va taolo shahidlarni o'lgan dema deb turibdi. Oyatni bilmaydi bular, hadisni to'g'ri tushunmaydi. Bu hadisning sahihligi to'g'risidagi aytgan zotlarga biz ishonamiz. U zotlar Hofiz ibn Hajarga o'xshagan, Ibn Kasirga o'xshagan, Imom Zahabiyga o'xshagan zotlar. Imom Suyutiyga o'xshagan zotlar. Bu zotlarning guvohligi islom ummatiga ming yillar mobaynida o'tib kelyapti. Ularga bu ummat ishonib kelyapti. Ularga ishonib baraka topib kelyapti. Bugungi soxtakorlarga taqrid bilan taqrizni farqiga bormaydigan, o'zini ashar al-ashharda o'qiganman degan muallimi sonidan keyin ustozidan haydalgan bolalarga ishonib diningizni qayerga topshiryapsiz? Tuppa tuzuk birodarlarimiz var o'zimizning mahallada. Afsonada ishlaydigan bolalar. Shariatni bilmaysizlar, o birodar, ko'zingizni oching, kim bilan o'ynashyapsiz? Sizni shaxsiy tushunchangiz, siz xohlagan narsani gapirib bermagan odam haqni gapirmayotgan bo'lmaydi. Ilm bu, shariat bu. Siz kastim shimingizni soting, shu bilan ummatga xizmat qiling. Aralashmaysiz bilmagan diningizga. Aralashmang, din o'yinchoq emas bu, masxara emas din bu. Dalillari turibdi ahli sunna val jamoani. Nima uchun Imom Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh nima uchun ahli sunnada bo'lishlik musulmon bo'lishlik bilan teppa-teng ne'mat deganlar? Musulmon bo'lish bir ne'mat, ahli sunnada turib bilish bu kattaroq ne'mat bu ham. Ya'ni undan katta bo'lmasa-da ne'matlar ichida eng katta ne'matlardan biri. Nimaga? Nozik mavzu bu. Bu kema, najot kemasi bu. Bunga toshotayotganlar, ulamolarni dalillarini oyoq ostiga olayotganlar. Bugun tahorat qilishni yaxshi bilmaydigan samazvanetslar, o'zini o'zi nomlab olganlar bugun Imom Suyutiylarni ular zaif gaplarni ko'p tarqatgan degan darajaga boryapti. Islom odobida nima bo'ladi? Islom odobida siz ishonmasangiz, dalil menga sahih emas desangiz, sizni ishingiz. Lekin buni din deb tarqatsangiz, da'vo qilyapsiz. Da'vogar nima qilish kerak? Dalil keltirish kerak. Da'vo qilyapsiz, dalil keltiring. Mana dalillarni keltirdik. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning qabrlariga borib, u zoti sharifga xitob qilsa, quburi bo'lib qolmadi sahoba. Bilal ibn Harisni quburi deysizlarmi? Sizlar deyaverasizlar. Chunki sizlarning zotinglar shunaqa, ilm nasabiylar shunaqa. Sizlar aytaverasizlar, lekin biz aytamizki, yo'q, shoshilmanglar. 3-chi mavzu edi bu. 4-chisi birodarlar, payg'ambarlardan boshqa zotlarning qabrlariga borish va o'sha joydan rahmatulloh domlamiz nima debdi? Motivatsiya olamiz debdi. Motivatsiya bugungi ajnabiy tilni lug'ati. O'zbekcha qanday tarjima qilinadi? Birodarlar, agar takliflar bo'lsa tarjimani qo'yinglar. Motivatsiya nima deb tarjima qilinadi? Ba'zilar shu motivatsiyani undan yordam so'rash deb tarjima qilib odamlarni boshini aylantirishyapti. Bismillah. Motivatsiya yozmadinglar-a? Rag'bat, mashaalloh. Jahongir Karimov bu yozdilar. Rag'bat olamiz. Chunki u o'sha ruhiy quvvatam desak bo'ladi buni. Shavqlanish bu ham bo'ladi. Rag'bat to'g'riroq. Nimaga desa? Buni rag'bat eslatma. Mana shu qabrga borgandan keyin qaytib kelganimizda o'sha qabrdagi yotgan zotlarning hayot yo'llari bizga hayotimizda o'rnak bo'ladi. Hayotimizda ularning yo'llarini shunday insonlar edi, bularning yo'llaridan bizga ham Alloh subhanahu va taolo bersin. Shu yo'ldan biz ham yuraylik deydi. Qani xatosi buni? Qayeri shirk buni? Buni qayeri quburiylik? Sezyapsizlarmi? Shaxsiy g'arazlarini
payt poylab turib, mana bu bunga o'xshagan voqealarda qondirib olishyapti. Turkiyaga ketib olgani ham shu, bu joyda yurgan o'sha qora tanlisi ham shu. Shaxsiy g'arazlari bor ularni. Imomlarda shaxsiy g'arazlari bor. Chunki o'zlari ummatga foydaliroq bir joyda ishlab harakat qilib bir ummatga manfaati tegmayotgan odamlar. Uringan, eplolmagan, ularni xalq qabul qilmagan, atrofida 5ta 6ta din desa o'ziga xohlagan odamlarni, o'zi xohlagan insonlarni tanlab olgan odamlarni ichida yuribdi. Ular oshqi bersa, maishat qilib bersa, o'shalarning orqasidan ergashib yuribdi. O'zini ilmli degan da'vosi bor. Lekin taqrir bilan taqrizni farqiga bormaydigan bola. Duo qabul bo'ladi-ku degani o'sha Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hadislarida sahih rivoyatda kelyaptiki, Nabiy alayhissalom aytdilarki, qabrlarni ziyorat qilishdan qaytarganidim. Endi ziyorat qilaveringlar. Nima sabab? Tuzakkirukumul axiro. Oxiratni sizlarga eslatadi. Tazallul hosil qiladi degani. Tuzakkirukumul axiro. Inson o'limni eslaydi, oxiratni eslaydi. Qabristonga borgan odam moli dunyosi achib bichib dunyoni bosib olgan bo'lsa ham bir kun keladigan joyim shu deydi. Bu dunyoga botib turib odamlarga zulm qilib turibdi-da duosi ijobat bo'lmay turibdi. Qabristonga borsa qabrdagi holatlarni yaxshi eslaganda bunda nima hosil bo'ladi? Tazallul hosil bo'ladi. Xushu hosil bo'ladi. Bu Alloh subhanahu va taologa endi dunyo matolariga botganmas, oxiratni eslagan holda duo qiladi. Nimaga duosi ijobat bo'lmasin? Nimasi noto'g'ri buni? Qabriston, aynan qabriston duo ijobat qilinadigan joy desa, bu mani fikrimcha noto'g'ri. Bu meni fikrim bu. Lekin qabristonda, qabristonga borib turib, qabristondan hikmat nima edi? Oxiratni eslash edi. O'limni eslash edi. Dunyoning vaqtincha ekanligini eslash edi. Inson duo qilar ekan o'zining vaqtincha ekanligini eslash bandaligiga turtki bo'ladi. Bandaligini eslashga turtki bo'ladi. Dunyoga butun kuch-quvvat bilan ega bo'lgan inson ham qabristonda o'zining Alloh huzurida ojiz ekanligini sezadi. Bu ojizlik duoning ijobat bo'lishlardagi sabablardan biri. Qayeri xato birodarlar. Endi 5-chi mavzu. Maqsadli harakat qilishyapti. Imomlarimizni biz oppoq sut demaymiz. Hammamizda xato bor. Imomlarimizni ma'sum demaymiz. Ularga vahiy nozil bo'lyapti demaymiz. Imomlarimizga nisbatan albatta ularni xatosiz deb nisbat bermaymiz. Lekin birodarlar, imomlarga qasddan hujum qilishyapti. Gaplarni kesib olib, shuni imkon qadar ko'p tarqatishga harakat qilishyapti. Bu xiyonatni ichimizda va tashqarida bir qancha odamlari bor. Mana Ibn Abdul Karim degan birodarimiz Nabiy alayhi salatu vassalom mata kalimasiga nisbat berilganku deyapti. Mata kalimasini hech kim inkor qilmaydi. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo va ma Muhammadun illa rasul qad xalat min qablihi rusul afa im mata او قتل انقلبتم على اعقابكم deyapti. To'g'ri. Muhammad alayhi salatu vassalom faqat va faqat rasuldir. Qad xalat min qablihi rusul. U zotdan oldin ham rasullar o'tgan. U zotdan oldin ham payg'ambarlar bo'lgan. Payg'ambarlik bid'at ish emas, bo'lgan tarixda. Afa immata. Aw qutila. U zot o'zlari vafot topsalar yoki qatl qilinsalar inqalabtum ala aqobikum orqanglarga qarab ketvorasizlarmi? Bu oyat Ibn Abdul Karim birodarim. Mana shu oyatni o'zi bilan Nabiy alayhi salatu vasallam o'lgan deyishlik men yuqorida aytganimdek beodoblik bo'ladi. Nimaga? Mata kalimasi av bilan ixtiyor berilyapti. Balki vafot etarlar, balki vafot ettirlarlar, qatl qilinarlar. Endi
farazan deylik qatl qilinishlikka ham ishorasi bor nabiy alayhi salatu vasallamni. Ibn Abdul Karim. Payg'ambar alayhi salatu vasallam nima sababidan dunyodan o'tganlar desa, yahudiya kampirning zaharlagan go'shtini bir tishlam tishlaganlari sababidan dunyodan o'tganlar. Vafot etayotganlarida o'sha yahudi bergan zaharning ta'mi hali ham tomog'imda turibdi deganlar. Yahudi ya ayol nabiy alayhi salatu vasallamni zaharlagan edi. Vafotlari mana shu zahar ta'siri bilan bo'lgan deydi ulamolar. Qutila bo'lsa. Endi birodar, mana bu oyatni boshqa bir oyatdagi wala taqulu limay yuqtalu fi sabilillahi amwat. Boshqa bir oyatda fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda robbihim yurzaqun deydi Alloh taolo. Ibn Abdul Karim, mana bu oyat bilan bu oyatni jamlasangiz shahidlar, Alloh yo'lida qatl qilinganlarni amvotlar demang, o'lganlar demang deyapti Alloh taolo. Bizni ko'zimizda jasad faoliyatdan to'xtagan, lekin u odamni biz o'lgan demasligimiz kerak ekan. Shahidni ya'ni. Shahidni o'lgan demayapmiz, u qutil qilingan, qatl qilingan odam. Endi mafhum muvofaqa degan tushuncha bor. Alloh taolo Qur'oni Karimda ota-onangizga uf demang dedi. Vala taqul lahumma uffin dedi. Ota-onaga uf demang dedimi? Ha. So'kishlik joizmi? Ibn Abdul Karim. Ursa bo'ladimi ota-onasini? Yo'q, nimaga? O'sha mafhum muvofaqaga ko'ra o'sha matnning dalolati o'ziga o'zidan yuqoriga dalolat qiladi degani bu. Uf deyishlikni man qilgan Alloh ota-onani so'kish, urushlikni baqadir avlo man qilgan. Shahidniki o'lgan demang deyapti Alloh taolo, payg'ambarni o'lgan deyishlik beodoblik bu. Qur'onning matniga dalolatiga zid birodar Ibn Abdul Karim. Ilmiy ma'nodagi javob shu. Ya'ni bu ma'noda payg'ambar alayhi salatu vasallamga xitob qilish, namozni o'zida har doim xitobni muhotob qilamiz, nimaga? Assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuh deymiz. Assalomu alayka deymiz. Sizga Allohning salomi bo'lsin. Ayyuhan nabiy, ey payg'ambar. Va rahmatullohi va barakatuh va Allohning rahmati va barakasi bo'lsin deymiz. Har namozda dunyoda 1 milliarddan oshiq musulmon agar namoz o'qisa, har namozda Nabiy alayhi salatu vasallamga tirik insonga qilingan xitobni qiladi. Dalillarni hammasini yig'ishtirib kelsangiz, salafiylik qup quruq yog'ochdan iborat ekanligini ko'rasiz. Ya'ni qo'shtirnoq ichidagi bugungi kunni salafiylari, yog'och, ularning ichida na tomir bor, na bir ruh bor, na bir insonga manfaat beradigan maza bor. Mutlaqo mazamatrasiz quruq oyatlarni olib o'zlarining tushunchalari bilan din yasab turgan odamlar bular. Sizni aqliy tushunchangizga to'g'ri kelmasa u din bo'lmaydi emasda. Payg'ambarlar shuning uchun keladi. Aqliy tushunchamizga to'g'ri kelmaydigan narsalarni naql bilan rivoyat qilib ular keladi. Demak, yuqorida keltirgan hadisimizda qabrdan tabarrukan kelib, qabrni oldida turib, ey payg'ambar, ey Allohning rasuli, istasqi suv talab qilib bering. Ummatingizga halok bo'lyapti bular deb duo qilishligi sahih rivoyatda keldi. Quburiymidi o'sha kishi? Insof bilan aytinglar, dalil keltiryapman men. O'sha zot quburiymidi? Kim quburi deyotgan bo'lsa, demak, sahobani ham quburi deyapti, bilib qo'yinglar. Bu beodoblik, bu sharafsizlik, bu faqat bugungi kundagi o'zining shaxsiy manfaatini, shaxsiy g'arazini qondirib olish bilan qutulmayapti bular. Bu gaplarining orqasida sahobani ham haqorat qilishyapti. Hazrati Umarni haqorat qilishyapti. Hazrati Umar chunki quburi demadilar halga odamga. Nimaga kelib qabrga kelib payg'ambarga xitob qilyapsan demadilar. Hazrati Umardan ham yaxshi biladimi bular dinni, birodarlar? Yo'q. Bularning shaxsiy manfaatlari bor. Muozimni Jabal radhiyallohu anhu
Yaman, Allah alam, joyda adashgan bo'lishi mumkin. Yo Shomdan yoki Yamandan safarga borib qaytib keladilar. Qaytib kelganlarida Nabiy alayhissalotu vassalomni ko'rib sajda qiladilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga sajda qilganlarida ma hada ya Muaz deydilar. Bu nima deydilar? Deganlarida Yaman ahli o'zining buyuklariga, ulug'lariga shunday qilib ta'zim qilishar ekan. O'sha amalni qildim sizga deydi. Shunda payg'ambar alayhissalom yo bunday qilma. Agar inson insonga sajda qilishligini buyurganimda edi, ayolni eriga sajda qilishni buyurardim. Lekin sajda faqat Allohga bo'ladi dedilar. Bir rivoyatni nima keltiryapman? Rivoyatdan olinadigan foydalar bor. Birinchi foyda payg'ambar alayhissalotu vassalom zohiran ko'rinib turgan shirk, ochiq oydin kufr bo'lgan amalni ko'rib turib, Muozni sen kofir bo'lding demadilar. Uni to'g'riladilar. Bir inson bilmasdan qilayotgan narsasini to'g'rilab qo'ydilar. Chunki payg'ambar alayhissalotu vassalomning vazifalari shu. Lekin kofirga chiqarish vazifalari emas. Bu vazifani almashtirib olib, bugun qo'llariga o'zlaridan shariat to'qib olib, ko'rgan, uchragan odamni quburiy qabrga sig'inadigan qabrdan madad so'rayapti deb shirkka, kufrga nisbat berayotganlarga ogohlantirish bu. Payg'ambardan dinni yaxshi bilmaysizlar. Payg'ambardan ko'ra sizlarning bu faoliyatinglar ustunmas. Nabiy sallallohu alayhi va sallam haqligidilar. Ey Muoz, kufr keltirding, qaytadan iymon keltir desalar bo'lardi. Yo'q, demadilar. Chunki uni o'sha masalani to'g'irlab qo'yishlik uchun imkoniyatlari bormi? Qabul qildimi? Unga aytdilarki, bunday qilma dedilar. Bo'ldi. Ko'rgan zahoti o'ziga yoqmaganligi uchun. Masalan, Fazliddinga yoqmaydi imomlar. Nimaga? Bu imomlarga muxolif chiqdi. Qilgan ishi, faoliyati islom ummatiga foyda bermadi. Endi alami bor. Poylab o'tiradi. Qachon shu imomlar xato qilsa, do'ppisini osmonga otadi, soqolini silaydi. Haq qo'lga tushdilaringmi deb boshlaydi. Yaxshilab qarasangiz, mutlaqo ahli sunnaning gapini gapirmaydi. Yo salafiylarning gapini gapiradi, yoki o'zini talafiylar gapini gapiradi. Bizdagi bu musannif ham shu. Poylab turadi, mutlaqo yaxshilikni ko'rmaydi. Takrir desangiz takriz deydi. Takriz nima desangiz bilmayman deydi. Ya'ni shariatdan gapiradi. Yuqorida boshida aytgandik, birodarlar, Abror Muxtor Aliyning shaxsiy fikrlariga hech kim ergashishga majbur emas. Kimda kim shaxsiy fikrimga ergashsa, qiyomatda men undan dariyman. Meni bo'ynimga osilishga haqqi yo'q. Men ogohlantiryapman buni. Men shar'iy dalillarni gapirsam, bu ko'rsatma, yo'llanma, mana din. Siz ham, men ham shu dinga ergashamiz. Shu bizni din. Xuddi shuni singari, birodarlar, Fazliddin Parpiyev bo'ladimi, Musannif Adham bo'ladimi, yana qaysidir boshqasi bo'ladimi, ularning shaxsiy fikrlari dinmas. Dinmas, o'zi shaxsiy tushunchasi u. Dalillashaman desa tayyormiz birodarlar. Dalillashishlikda mana shu mavzu bo'lsin, dalillashamiz. Samimiy bo'lsa, din haqiqiy ma'noda Allohdan qo'rqamiz, ummat bu ma'noda shirkka ketib qolyapti degan samimiyat bo'lsa, bularda chiqadi. O'tiradi, butun ommaning oldida dalillashadi. Dalili quvvatlik bo'lsa, men so'z beraman, rahmatulloh domlani olib kelib kechirim so'rattiraman. Chunki daliliga ergashadi rahmatulloh domla, men bilaman uni. Rahmatulloh domla daliliga ergashadi. Dalil quvvatlik mana shu desangiz qabul qiladi. O'shanga ishonib bilganligi uchun aytyapman, rahmatulloh domla olib kelaman, kechirim so'raydi. Lekin musannifler hozirdan aytib qo'yay, parpiyiblar hozirdan aytib qo'yay, kela olmaydi. Nimaga? Aytayotgan gapiga shar'iy dalili quvvatli emas. Ular shaxsiy manfaatlari uchun bu gaplarni tarqatishyapti. Atroflariga qo'shtirnoq ichida ummat yig'ish uchun qilishyapti ular. Faqat da'volari xolisman, men xolisman, men xolisman xolos da'volari. Xolisman degan odam odatda xolis bo'lmaydi. Xolis bu odam men xolisman demaydi. Ulug'bek Abdujalilov: odamga sajda qilish harom, harom amal, shirk amal, kufr amal,
Lekin Peygamber aleyhisselam Muaz ibn Cebel'ge sen kafir buldun, müşrik buldun demediler. Çünkü amel, o şey amelini ıslahıge ihtiyaç varlığı için düşündürdüler, doğrulandı. O adam onu şirk mes de, hürmet manası da kılıyetken edi. O şey amelini kılgen zahat kafir bulup kalmayken bu. Şunun için, bugün ne misal keltiri yapmam. Bugün o şey kabir hakkıdaki kiçkine gapını kesip alıp durup, rahmetullah damlaya sal taşlanışı yaptı. Kafir, müşrik, kaburi, kuburi diye yatışıptı. Kuburi bilesler mi? Kuburge sacda kıladigallarına yetedi. Kuburiler var. Kuburi taifeler var. Şialarının bir taifesi bu. Kafir ekelliği de ittifak var onlarına. Kabirge sacda kılışadı. İbn-i Teymiye rahimahullah o şey kuburilerge raddiye bir işte. Hatta Nabi aleyhissalatu vesselam'ın kabrige hem sacda kılıp bu meydi. Onu hem ziyaret kılıp bu meydi diye var gelirler. O şey Nabi aleyhissalatu vesselam'ın kabirlerini ziyaret kılıp bu meydi degen gapleri ki tenkit küçüregen. Bu gap kuburilerge eytirgen. Hemme ümmet gemez. Umumi hulası braderler şu. Keyin endi 6. mesele. Tavassul meselesi. Vesile kılış. Bir insan özü dua kılışı mümkün bulgen uğrunda başka bir duanı özüden göre Allah'a yakırrak de bilgen adamge tapşırışlığı. Siz kılın degen manada. Bunu turları üç kıl. Üçüncü turu ikkige bölünedi. O tör kıl buladı ki. Birinci tur bir insan trik insange gelip dua vesile kılış. Ahli ilimini aldığı barası hakkımda dua kılın deyiz. Özünüz hem dua kılsanız böyle uğradı. O adamını, aldığınızda turgan adamını özünüzden göre Allah'a yakın de bilişliğiniz sebebiden onge beni dua kılın deyiz. Bu vesile bu. Bu İslam ümmeti de ıhtılafsız bil ittifak caiz. Kelesiz ahli ilimden, keksara adamdan, ahli Kur'an'dan, kullas özünüz haklagen insanlardan dua alışınız mümkün. Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu'nun aldılarına bir kişi gelip, ey Abu Bakr Siddiq, hakkımda dua kılın dedi. Şimdi o kişi ettiler ki, ey Rabbim, beni hem, menden dua soragen insanla hem günahlarını özün keçirgin deyip dua kıldılar. Bana bu, o şey tavassulunun birinci turu. İkinci tur insan özünün amellerini vesile kıladı. Bir amelinizin ortaya koyasız, ben şu amel bilen ey parvardigara ibadetlerimi kabul kıl, yok ki müşkülatımı asan kıl. Sahih rivayet var, Bani İsrail'den üç kişinin seferi. Garda, tağlık caydaki çiyepken peyde yağmur yağadı, garge kırışadı, garnin eşiğini katta bir taş basıp kaladı. Çıkışka yol yok. Üçte adam gardan kendi çıkadı. Şimdi ular ayırdı ki biz ne deydi? Amellerimiz bu caydan kutkaradı. Başka ilacı yok. Üç kişi üçte özenin halis amellerini ortaya koyup dua kıladı. Taş silciydi çıkıp geçiyordu. Mana bu vakıya hem kerametul evliya hak degen bapta delil keltirildi. Üçte adam peygamber mesela ular. Adli insanlar adı. Fakat Allah'a velayeti varlığı için, kılgen amelleri halis becerilgeni için Allah Ta'ala onların duasını icabet kıldı. Garını basıp kalgen taş sürüldü. Fiziki kanunları zıt o. Harika adet. Çıkıp geçişti. Keramet var bu. Keramet var o. Lekin Ahmet Rifai'nin kerametini tan almayımız deyiş. Nemesi bu? Kanaka gel bu. Sen tan almasan o keramet yok bu kalmaydı. Ahmet Rifai'nin, Rahimahullah'nin kerametleri doğrusu da ulamalardan rivayetler var. İşan meslikke hakkın vardır. Lekin bunu inkar kılıp bu bulmagenlerse deyişin için delil gerek. Delilin yok mu? Uzun şahsi çünçen bilen huddi fazladın parpiyip ki okşap sünnetten Kur'an'dan delil keltir deyişin bu tezat bu. Uzunu uzun inkar kılış bu. İkide zıt narsanı cemleşke vurun iş. Kanakasıge Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın sünnetleri de Ahmet Rifai'nin kerametine delil buladı. Kanakasıge. Kerametke deliller var. Bana delil. Bana delil. Kerametke Bani İsrail'den üçte
kishining amalini vasila qilishligi dalil. Demak, ikkinchi vasila ham bil ittifoq joiz. Amallaringizni xolis Alloh uchun qilgan amalingizni o'rtaga qo'yib, mushkulotingizga najot so'rasangiz bo'ladi. Amalingiz xolis bo'lsa, Alloh taolo uni qabul qiladi. Farzand ko'rmayotganlar bor, katta qarzga botib qolganlar bor, mushkulotga tushib qolganlar bor, qamalib mazlum bo'lganlar bor. Shular barchasi mana shu vasilalardan foydalansin. Foydalanish iloji bor. Uchinchisi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni vasila qilish. Xoh tiriklik paytlarida, xoh dunyodan o'tib qabrda yotgan paytlarida ham. Dunyodan o'tganlari bil ittifoq. Tirikliklarini vasila qilish to'g'risida ixtilof yo'q. Buni dalilini ulamolar o'sha Bilal ibn Harith al-Muzani rahimahullohning radhiyallohu anhu ning rivoyatini davomida istisqo namozi o'qiganliklari Umar radhiyallohu anhu Abbos radhiyallohu anhu ga qarab Nabiy alayhi salatu vasallam tiriklik paytlarida u kishini vasila qilardik. Endi sizni vasila qilamiz deganlarini rivoyatini keltirishgan. Bu rivoyat endi Rasulullohni vasila qilib bo'lmaydi degan ma'noni bermaydi, birodarlar. Matnlarga yaxshi e'tibor qaratish kerak. Bu gap biz Rasulullohni vasila qilib yurganligimizni hamma biladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga vasila masalasi Bilol Xorisning ishida ko'rinib turibdi o'zi. Bilol ibn Harisning ishlarida ko'rinib turibdi. U Madina ahlida hech kim shak qilmaydigan masala. Faqat odamlar ichida payg'ambardan boshqa odamni vasila qilib bo'lmaydi degan ikkilanish tarqalgan Madinada. O'sha ikkilanishni oldini olish uchun Hazrati Umar Abbosga radhiyallohu anhu ga sizni vasila qilamiz dedilar. Mana bu javobi ya'ni payg'ambar alayhi salatu vasallamni vasila qilish mumkinligiga. Faqat payg'ambar alayhi salatu vasallamni vasila qilish masalasi o'sha yuqoridagi hadisni zaif deydigan ba'zi ulamolarning nazdida ixtilofli. Shuning uchun buni aytib ketishimiz kerak. Aksar ulamolar bu masalada ijmosi bor deydi, lekin ba'zilar ixtilof qiladi. Tirikliklarida vasila qilardik, yuqoridagi hadisni boshqacha talqin qilishadi. Vafot etganlardan keyin vasila qilmaymiz deyshadi. Lekin qilish masalasi haligi sahih deganlarning quvvatli daliliga ko'ra joiz. Boshqa insonlarni, o'tgan insonlarni vasila qilish ham ixtilofli, lekin o'sha ixtilofli ekanligida joiz deb biladiganlar toifasini quvvatli ekanligini ulamolar ta'kidlaydi. Joiz emas deganlar ham o'zlarining dalillarini keltirishadi. Ular ham imkon qadar, ya'ni insof bilan samimiy raddiya beradiganlar islom ummatining qabr orqali shirkka ketib qolishini oldini olishni maqsad qilishadi. Hazrat rahimahulloh ham shuni aytardilar. Bugungi kunda qabrdagi boshqa odamlarni vasila qilishlikka katta keng yo'lni ochadigan bo'lsak, qabrga shundoq ham sig'inib yotibdi odamlar, buni eshigini ochib yorgan bo'lamiz. Ilmni tushuntirish kerak, xalq o'rganish kerak, keyin vasilani ilmini o'rganib bilib qila oladi. Chunki payg'ambar alayhi salatu vasallamning uslublari dastlab odamlar qabrini sajdagoh qilib olishganlarida qabrini ziyoratdan qaytargandilar. Yuqorida Oysha onamizdan keltirgan rivoyatni aytdik. Keyinchalik endi tushunib oldinglar, oxiratni eslatadi, qabrni ziyorat qilaveringlar dedilar. Xuddi shu uslubni hazrat bizning ustozimiz rahimahulloh ham aytardilar. Lekin buni joizligi to'g'risida وَلَا تَقُولُوا لِمَا يُقْتَلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ Sizlar sezmeysizlar. Şehit Allah yolunda ölgen zatlarını vafat etti demeyler. Öldü demeyler. Bu ayetke göre başka zatlarını, şehitlerini. Şehitlerinin sınıfı da uşa ayet kerimede. أَنْعَمَ اللَّهُ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءُ وَالصَّالِحِينَ كيجي. va shuhada'i va solihin. Solihlar ham kiradi ya'ni. Nabiylar, siddiqlar, shahidlar va solihlar bitta jamoa o'zi. Jannatda bular birga bo'lishadi. Solih bo'lish imkoniyatimiz bor. Shahid bo'lish orzuimiz bor. Siddiq bo'lish
har doimgi niyatimiz birodarlar. Nabiy payg'ambar bo'la olmaymiz, lekin qolgan uchtasiga imkoniyatimiz bor. O'sha solih insonlarni ham qabrda vafot etgan demasligimiz dalillari Qur'oni Karimda turibdi. Yana ba'zi rivoyatlar bor bir sahoba to'g'risida. Nomlari esimga kelmadi. Qabrlarga qo'ygan odamlar yondagi odam bilan qarasa, qabrga qo'yganlardan keyin qabrda namoz o'qiyapti. "Sen ham ko'rdingmi?" desalar, "Ko'rdim" dedilar. Bo'ldi, yopib qo'yaverdi, ishda ketishdi. Uylariga borib ahli ayollardan so'rashsa, ahli ayollari aytdiki, "Har doim tahajjud namozida ey Alloh, agar bu ummatning ichidan vafot etgandan keyin ham namoz o'qishlik ne'matini kimgadir bersang, o'sha ne'matni menga ber" deb duo qilardi, dedi ayollari. "Ha, Alloh taolo duosini ijobat qilgan ekan" dedilar. Vafot etgan deymiz biz, lekin u qanday holatda ko'ringan, men bu kayfiyatni bilmaymiz, lekin namoz o'qiganlari to'g'risida rivoyat bor. Bu ummatning ichida olovga tashlab yuborilsa yonmasdan chiqib kelgan odamlar bor. Yonmagan. Fizika qonunlariga zid. Demak, bunaqa masalalarda solih bo'lgan insonlar, Allohning yo'lida yurgan insonlar, Imom Buxoriyni kim aytadi solih bo'lmagan deb? Imom Buxoriy rahimahullohni kim aytadi Alloh yo'lida yurmagan inson bu deb? Kim aytadi? Fosiq aytadi. Munofiq aytadi. Yoki besunnat aytadi, sunnat inkorchilari aytadi. Ular solih bo'lishgan. Ularni qabrlariga borib ziyorat qilish islom ummatining odobida bor, ahli sunnaning odobida bor. Ularni vasila qilish aksar ulamolarning dalillarida bor. Sahih Buxoriyni tarjimasida Sahih Buxoriyga aloqador tarixiy matnlarni o'rgandi ulamolarimiz, bizni hamdarslarimiz. Hazrat rahimahulloh ham bu paytlarda juda ko'p narsalarni aytdilar. Mo'g'ul tatarlari islom ummatiga istilo qilishganda, bosib olgan paytida eng katta musibat musulmon ummatini boshiga kelgan. Ulamolar, tarixchilar bil ittifoq aytishadiki, islom ummatiga eng katta zararni mo'g'ul tatarlari yetkazgan. Biz mo'g'ul tatar deymiz, bugungi kundagi tatarlarga aloqasi yo'q uni. Ular shunaqa nomlangan. O'sha mo'g'ullarning istilosida islom ummati juda katta tushkunlikka tushib qolgan. Shunda ulamolar jihod yo'li bo'lsin, harakat, e'dod yo'li bo'lsin, hammasiga harakatni qilishdan tashqari ulamolar Shomda, Dimashqda, Xamsda, Suriyaning hamma o'sha islom o'lkalaridagi musulmon xalqlarga, ulamolariga, ularga ergashuvchi insonlarga ruhiy tomondan ham tayyorgarlik qilishlikni buyurishgan. Bu tayyorgarlikdan bittasi Imom Buxoriyning sahih to'plamlarini xatm qilish bo'lgan. Imom Buxoriy rahimahullohning sahih to'plamlarini xatm qilib, shuni vasila qilib, "Ey Allohim, bizlarga nusrat bergin" deb duo qilishlikni yo'lga qo'yishgan. Birinchi xatm tugaganda mo'g'ullar yengilishi boshlagan. Tarix buni sahih rivoyatlari bilan bizga naql qiladi. Imom Buxoriyning sahih to'plamlarining xatm qilish odobi degan boblar bor kitoblarda. Bu ummatda shuncha yillik tajriba yo, shuncha yillik ulamolarning tahqiqlari endi qabuliy bo'ldimi? Ikkita burnini yaxshi artish bilmaydigan ikkita safsatavozning gapi bilan shu qadar arzonmi bu ummatning buncha tarixiy boyliklari? Ko'zingizni oching birodarlar. Biz ham omonatmiz, siz ham omonatsiz. Bu dunyo oz qoldi. Bu meni ko'rib turganlar, u bu dunyoni boshqa joyda turganlar, u 100-150 yilda hech kim qolmaydi. Hisobga boramiz. Dalil bilan boring birodar. Bu shaxsiy manfaati, shaxsiy g'arazi bilan gapiryapti. Bu fazlidirlar aniq. Ularning samimiyati yo'q. Men sizlarga biroz qo'polroq misolni keltiryapman. Taloq qilingan xotinning guvohligi guvohlik emas, shuni yaxshi bilinglar.
Bir xotin taloq qilingan bo'lsa, u eriga nisbatan guvohligi o'tmaydi. Nimaga? Shaxsiy g'arazi bor uni. Jarhi ta'dilda ulamolar dalil keltirayotgan odam o'zining bid'atini quvvatlashik uchun dalil keltirsa olinmaydi deydi. O'zini qilgan ishini quvvatlash uchun dalil keltirsa olinmaydi deydi. Nimaga shaxsiy g'arazi bor? Bu qoida dunyoning barcha jinoyat surishtiruv usullarida qo'llaniladi. Bir odam guvoh chaqirilsa, guvohdan oldin so'raladi. Jabrlanuvchi yoki ayblanuvchiga nisbatan shaxsiy adovatingiz yo'qmi deydi. Yo'q, siznichi deydi. Yo'q, undan keyin guvohligi eshitiladi. Shaxsiy adovatim bor desa, guvohni guvohligi eshitilmaydi. Qoida bu, chunki shaxsiy adovati bor odam guvohlikni to'g'ri bera olmaydi. Shu shaxsiy adovatini qondirish uchun gap tarqatayotgan va bunda salafiylik tushunchasidan foydalanayotgan odamlarga o'zingizni asir qilib qo'ymang. Chunki yoshlar, bu dinimizni asosiy quvvatisiz siz. Bugungi kunda vali zotlar nimaga karomat ko'rsatmayapti deyapti ba'zilar. Karomatlar bor. Asl haqiqiy karomat birodarlar. Bugun zino qilishlikka imkoniyati, puli, sharoiti, husni bo'la turib, zino qilmasdan yurgan odam avliyo odami. Karomat shu. Bundan ortiq karomat bo'ladimi birodar? Bir kunda 5 vaqt namozini Alloh menga buyurgan deb o'qib yurgan odamlar avliyo zotlar karomat shu. Namoz o'qishlik oddiy ish emas bu birodarlar. Karomat sohiblari o'qiy oladi buni. Qo'lida imkoniyati, puli, boyligi, davlati bo'lib turib, Alloh uchun xizmat qilayotganlar karomatli insonlar bular. Bundan ortiq karomat bo'ladimi birodar? Mana bu karomatga soya tushirib asl mandani, asl dalillarni ko'rmasdan, bilmasdan ikkita shaxsiy adovati bor odamning gapiga ergashib ketishlik birodarlar, butun boshli karomat sohibini xorlikka tushiradi. Isrof qiladi qilayotgan ishingizni isrof qilishadi bular. Bularga farqi yo'q. Qayerdan bo'lsa negativ fikr topsa bo'ldi, bularning kasbi shu. Katta bog'ga kirib olib, qurtqumusqa terib yurgan odamlar bular. Ne'matlar tolib to'shib ketgan yemishi qurt bularni. Shuning uchun birodarlar, bu narsalarni aytib qo'yishimizda Alloh subhanahu va taoloning omonati, bizga bizning oramizdagi omonat sifatida eslatyapmiz. Haq taolo barchalarimizni o'zining haq yo'lida mustahkam borishimizga tavfiq bersin. Umumiy ma'no shu birodarlar. Demak, qabrlarga borib xulosalab qo'yaylik. Qabrdagi yotgan odamlarga xitob qilishlik joiz. Bil ittifoq, bunda ixtilof yo'q. Qabrga qilinadigan xitobda u kishidan Allohdan bir narsa so'rab bering deyishlik joiz. Yuqorida keltirdik. Istasqi li ummatika fa innahum qad halaku hadisda kelgan matn buni sahih degan roviylarni ham keltirdik. Sahih rivoyat Bilal ibn Harith al-Muzani radhiyallohu anhu payg'ambar alayhi salomning qabrlariga kelib bu gapni gapirganlar. Ummatingizga yomg'ir so'rab bering deganlar. Payg'ambarga xitob qilyapti. Ya Rasululloh deyapti, tirik insonga xitob qilgandek xitob qilyapti. Demak joiz. Lekin o'sha qabrdagi odamga xitob qilar ekan, Alloh berish kerak bo'lgan narsani mutlaqo ta'vilsiz, hech narsasiz, ta'vil qilib bo'lmaydigan darajada o'sha qabr egasidan madad so'rash, yordam so'rash bu shirk bu. Nozik nuqtalari bor, shularni ajratib olaylik. Ummatdan narsa so'rab bering, istasqili ummatika degani utlub minallohi al-matar li ummatika o'zi. Ummatingiz uchun Allohdan yomg'ir talab qilib bering. Istasqi degani o'sha istaf ala bobida. Masalan, g'ofara kalimasi kechirdi degani. Istag'fara bo'lsa, kechirim so'radi bo'ladi. Kechirish talab qildi. Istaona ham shu. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Istaona kalimasi ham istaf ala vaznida kalima bu. Yordamni faqat Allohdan so'raladi, talab qilinadigan ma'nosi bor. Shuning uchun istasqini tagida Allohdan so'rash ta'vili bor.
lug'atni bilish kerak buning uchun. Lug'atning xususiyatlarini ham o'rganish kerak. Vaznlarning xususiyatlarini bilish kerak. Shunda fikr chalg'ib ketmaydi. Endi o'sha vasilani turlarini aytdik. Talab qilishlik Allohdan talab qilinadi va xitob qilishlik muhotob xitob qilsa, ey falonchi deb xitob qilsa bo'ladi. Payg'ambar alayhi salatu va salomni vafot etgan, o'lgan deyishlik beodoblik. Qur'oni Karimda dalillar u zotlarni o'lgan deyishlikni qaytaradi. Hadis shariflarda ham salovat menga aytgan odamga men o'zim salovatni qaytaraman deganlari bor. Namozda payg'ambar alayhi salatu va salomga har doim muhotob gapiramiz duoda. Assalomu alayka at-tahiyyatda bor, ha? Assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuh deymiz. Bu xitob tirik odamga qilinadi. Xo'p. Mana shu gaplarning ichida bir narsani aytib ketaylik. Mavlid shariflar o'qilganda o'sha marhaboga kelganda payg'ambar alayhi salatu va salomning o'sha tug'ilishlari zikri kelganda o'rnidan turish bor. Shu o'rnidan turishda bu e'tiqodlarni o'rgangan birodarlar yaxshi tushunib oling. Hech kim Rasulullohning ruhi keldi, o'shaning uchun o'rnimizdan turamiz demaydi. Bu gap noto'g'ri. Bu gapni kimdir desa noto'g'ri. Biz u joyda hurmat yuzasidan turamiz degan ma'nosi bor. Ixtilof bor, kimdir tursa bo'ladi deydi, kimdir turish shart emas deydi. Bu masalaga kirmaymiz. Lekin u joyda o'sha Rasululloh tiriklar, ruhlari keldi, biz o'rnimizdan turdik deyish xatarli gap, bu joiz emas. Keyin vasilani aytdik. Vasila masalasi, o'sha istig'osani so'rayaptilar. Istig'osa, vasila, bular hammasi sinonim gaplar. Vasilani tirik odamdan vasila qilishda ittifoq ulamolar, amallarini vasila qilishda ittifoq barcha ulamolar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning tirikliklarida u zotdan vasila qilishlik ittifoq va bi hurmati nabiyika degan duo bor alohida. Usmon ibn Maz'un radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat bor. Bir ko'r odam, ko'zi ojiz odam kelib, ey Allohning rasuli, duo qiling deydi. Ko'zim ochilsin. Shunda mana bu duoni o'rgatadilar. Buni bir qancha rivoyatlari bor. Sahobalardan keyin ham kelgan bu. O'sha duoda bi haqqi Muhammadin, bi hurmati Muhammadin, bi hurmati nabiyika kabi kalimalar kelgan. Payg'ambar alayhi salatu va salomning hurmatlari, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning hurmatlaridan menga mushkulimni oson qilgin degan ma'noda duolar. Bu mavjud mana shu masalalar payg'ambar alayhi salatu va salom dunyodan o'tganlaridan keyin ham vasilaga ijozatligini bildiradi. Endi solih insonlarni, shahid bo'lgan, siddiq bo'lgan zotlarni haqqida duo qilishlik, ularni vasila qilib so'rashlik ixtilofli masala, lekin aksar ulamolar buni joiz deyishgan. Demak, bu gaplarni gapirishimiz bugun gap tarqatayotgan trollar, undan tashqari shaxsiy adovati bor, o'zining faoliyati zafar topmaganligi uchun ulamolarimizga qasddan hujum qilayotganlarni gaplariga ehtiyot bo'linglar. Ularning bu gaplari shar'iy quvvatli daliliga suyanmagan. Suyantiraman deysa tayyormiz. Xohlagan payt, xohlagan joyda ular bilan bu mavzuni ilmiy munozara muzokarasini qilamiz. Buni yetkazinglar. Valdirayvermasdan, xohlagan gapini gapiravermasdan chiqsin. Haqiqat ma'noda qalbida islom ummatining dardi bo'lsa, bu ummat shirkka ketib qolyapti degan tashvishi bo'lsa, chiqsin, biz ham ergashamiz. Haqiqiy ma'noda dinni matnlarini bizga tushuntirsa. Va yaxshi bilamizki, tushuntira olmaydi. Bular shaxsiy adovat. Yana qaytib aytayapman. Da'vo qilyapman. Bu da'voyimni isbotlayman xohlagan joyingizlarda. Fazliddinga ham, musannifga ham shu gap. Isbotlayman. Ba'zi birodarlar aytayaptiki, ba'zi birodarlar, bu qachon tugaydi, boshqa siz shunaqa gapiraverasizmi deyapti. Lekin insof bilan qarasanglar, biz ular bizning ahli sunna val jamoaning asoslariga tashlanmaguncha indamayapmiz ularni. Hali undoq deyapti, hali bundoq deyapti, indamayapmiz. Lekin karomat haqida valdirashligi, undoq deyishi, mundoq deyishi bularni javob berishlik haqqini tug'diradi bizga. Biz javob berish haqqimiz bor bizni ham.
O'sha javobimiz ularni burnini yerga ishqalab qo'yganligi uchun ular atrofida trolling kampaniyalar bilan bizga hujum qilishyapti. Adolat emas ya'ni. Alloh taolo o'zi isloq qilsin. وانتشت روحي